Shavkat Mirziyoyev qasamyod qabul qildi. Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabin. Tezkor va muhim yangiliklarni o'tkazib yubormaslik uchun hoziroq podpisatsiya va like tugmasini bosib qo'yishni unutmang. Qaytgancha, videorolik ostida like va dislike orqali o'z fikringizni bildirib o'tishni unutmang. O'zbekiston Konstitutsiyasining 92-moddasiga binoan O'zbekistonning saylangan prezidenti Shavkat Mirziyoyev quyidagicha qasamyod qabul qildi. O'zbekiston xalqiga sadoqat bilan xizmat qilishga, respublikaning konstitutsiyasi va qonunlarga qat'iy rioya etishga, fuqarolarning huquqlari va erkinliklariga kafolat berishga, O'zbekiston Respublikasi prezidenti zimmasiga yuklatilgan vazifalarni vijdonan bajarishga tantanali qasamyod qilaman. Qonunchilikka ko'ra prezident Oliy Majlis palatalari yig'ilishida qasamyodini qabul qilgan paytdan boshlab o'z lavozimiga kirishgan hisoblanadi, deyiladi xabarda.